Okala sex tikish jarayonlarini ko'rishinglar mumkin. Bu bitish holati. Har bitta kadaga mayda-mayda qilib, baquvvat qilib profillarni to'qib chiqilgan. Bu shumka holati. 3 qavatda stiklovatlarni solib shumka qilib beramiz. 8 ga to'rtlar 2 bir stenka, 6 ga to'rtlar ham 2 bir stenka. Shvellerlarimiz 12lik rossiyskiy bezuloq shvellarda bo'lgan. Shannalarimiz 3 tadan usulini qilib tayyorlab berilgan. Zakasni qilib. Balandligi 4 metr, eniga 3.20. Kimga shunaqa sifatli darvozalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxlarga keladigan bo'lsa, narxlari 120 dollardan 150 dollargacha. Bu darvozamiz Samarqand shahriga o'rnaydi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sizlarga ham shunaqa sifatli baquvvat qilib yasab beramiz. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib ketasizlar.